Sifatsiz qurilgan binolar, sifatsiz yotqizilgan asfalt va sifatsiz ta'lim. Salom qadrli muxlislar, bugun 22-mart Eltus portaliga kelgan navbatdagi 5 ta shikoyatni o'qib eshittiramiz. Maktublar O'zbekistonning Toshkent, Namangan, Andijon, Qashqadaryo va Samarqand viloyatlaridan kelgan. Dastlabki maktub Qashqadaryodan. Mahalliy mas'ullar aybi bilan sifatsiz qurilgan binolar va snos muammosi. Qashqadaryo viloyati Koson tumani yangi O'zbekiston massividan yozmoqdamiz. O'tgan yili prezidentimiz kelib, shaxsan loyihani ko'rgan edilar. 30 ta ko'p qavatli uy, maktab, bog'cha va poliklinika qurilishi kerak edi. Qurilib bo'ldi ham. Keyin esa aholining qurilish boshlagan uylari snosga tushirildi. Yangi yil arafasida buzishga xat berishdi. Hamma bayram qilganida ustalar uy buzishi kerakmi? 15 kun muddat o'tgach anomal sovuq kunlari jarima chiqarishdi. Sovuqda sudga hech kim bora olmadi. Endi esa ishni MIBga o'tkazib, jarima undirishni boshlashdi. Mahalliy mas'ullarning xatti-harakati qonuniymi? Yana bir savol. O'zi qurilish sifatli qilinmoqdami? Keyingi maktub Namangandan. Nodavlat ta'lim muassasasiga har oy badal puli to'lanadi. Lekin sharoit va o'qitish sifati qoniqarli emas. Namangandagi 52-chi sonli maktab qoshida faoliyat yuritayotgan Temuriy avlodlari nodavlat ta'lim muassasasi ishidan qoniqmayotgan ota-onalar nomidan yozmoqdamiz. Ushbu NTMga har oy badal puli to'laymiz, lekin shart-sharoit yaxshi emas. Bolalar yotoqxonasi, o'quv xonalari berilayotgan ovqatlar talabga javob bermaydi. O'quv jarayoni ham qoniqarli emas. Bizga maktab deb tushuntirilgan edi, lekin kurs ekan. Hujjat beramiz deb aldab kelmoqdalar. Vakolatli idoralar maktab faoliyatini tekshirsa yaxshi bo'lardi. Aziz tomoshabin, Eltus videolavhalarini qaysi shahardan turib ko'rib tomosha qilayotganingizni yozib yuboring. Ism sharifni yozmay, shunchaki shahar nomini yozib qo'ya qoling. YouTube kanaliga obuna bo'lgan mushtariylar geografiyasini bilish uchun ham bu kerak. Hoziroq yozsangiz sevinamiz. Navbatdagi maktub Samarqand viloyatining Nurobod tumanidan. Elektr idorasi aholi puliga o'rnatilgan transformatorni ulashni paysalga solmoqda. Samarqand viloyati Nurobod tumani Sariko'l qishlog'idan murojaat yo'llamoqdamiz. Elektr korxonasi faoliyatidan norozimiz. Aholi transformator va kerakli materiallarni sotib oldik. O'zimiz o'rnatib, tarmoqqa ulashga tayyor qilib qo'ydik. Elektr idorasi esa ulab bermay, paysalga solyapti. Aslida viloyat hokimining 2023 yil yanvardagi sayyor qabulida HTK rahbari hamma materialni beramiz deb ishontirgan edi. Lekin va'dasini bajarmadi. 42 xonadon chiroqdan qiynalayapmiz. Bu borada 5 yildan beri murojaat qilamiz. Viloyat rahbarlaridan HTK ma'muriyatiga tegishli chora ko'rishlari va transformatorni tarmoqqa ulab berishlarini so'raymiz. Keyingi maktub Toshkent shahridan. Tibbiyot akademiyasi ko'p tarmoqli klinika shifokorlari turli bahonalar bilan ulardan pul yig'ib olinayotganidan norozilik bildirishgan. Toshkent tibbiyot akademiyasi ko'p tarmoqli klinikasidan yozmoqdamiz. Shifokorlar 1-2 million so'm maosh olamiz. Chunki xo'jalik hisobiga o'tilgach, oylik qisqarib ketgan. Shunga qaramay, turli bahonalar bilan xodimlardan pul yig'ilmoqda. Masalan, klinikani obodonlashtirish ham bizning hisobimizdan bo'lar ekan. Bu mehnat qonunchiligiga zid-ku. Onlayn tizimga o'tilgan klinikamizda hammaga kompyuter berilmagan.
Ayrim xodimlar uyimizdagi kompyuter va noutbuklarni keltirib ishlaymiz. Skaner va qog'ozlar ham o'z hisobimizdan. Klinika ma'muriyati kanselyariya buyumlari bermaydi. Yana g'aznaga kam pul tushiryapsizlar deb tanqid qilishadi. Kelgan bemorlar nochor bo'lsa, qanday qilib pul olamiz? G'aznaga tushirilgan summamizdan oylik beriladi. Ammo mablag'ning asosiy qismi klinika hisobiga o'tkaziladi. Ishdan tashqari majlisbozlik alohida mavzu. Yaqinda farmatsevtika kompaniyalari bilan ishlamanglar deb topshiriq berildi. Albatta, to'g'ri talab. Lekin klinika ma'muriyati avvalo ish jarayonida kerak bo'ladigan mehnat qurollari bilan to'liq ta'minlanishi kerak-da. Oldin kinozalga tomoshabinlar bilet olib kirardi. Shu bilet puliga kino xarajatlari qoplanardi. Yulduz videolavhalari esa tekin. Bemalol tomosha qilavering. Ammo siz azizlardan kichik bir iltimos, like qo'ying va qo'ng'iroqcha rasmini bosib obuna bo'ling. Bu qo'llovingiz bizga madad bo'ladi. Hayt degan tuyaga madad. Va nihoyat so'nggi 5-chi maktub Andijon shahridan. Shikoyatgo'y ko'chaga yotqizilgan yangi asfaltning yupqaligiga e'tibor qaratadi. Mana 56-chi maktab yangi ochilayotgan Andijon shahridagi Musayev ko'chadagi asfaltlar bo'lyapti. Asfaltni ana Aşekkeçe kalışıptı. Şu boldu mendi. Bunun üstüden basmıyorsunlar mı desem yok dedi. İşte usta kendimizden sorarsam. Asfaltta kalınlığını karayla. Asfalt kalınlığı. Bir de jajgal jajgal yiyemez bana. Bir de jajgal yiyem kömme yaptı. Ha bana mayırları. Karay. Görüyorsunlar mı? Mana. Mashincha bo'lgan joylari ham bor. Ertaga mana unga o'xshagan xovalar yurmaydi deb kim ayta oladi bu yo'lda? O'sha latokni chekasiga to'g'rilab kelib qo'ygan mana. O'sha buni ustiga bosmaydi ekan. Mana maytdan ham ko'rib olsa bo'ladi. Qalin yuk qolgan mana. Mana. Na tayiga saqich qo'yiladi buni. Na hali cho'rnisi keyin tepasidan tekis chiqadiganini qo'yiladi. Asfalt qalinligini ko'ryapsizlar. Mayli, shunisiga ham shukr. Ha, mana mayerlari juda qalin ekan mana. Mayerlari bu ham bitta jajgal kechalik kelmayapti. Bitta jajgal kelsa 5 keladi yo 6 keladi. Bitta 5 yo 6 keladi. O'yinlari vapshe yukka. O'ta. Andijon shahridan murojaat qilyapmiz. Yangi ochilayotgan 56-chi maktab yonidagi yo'l asfalt qilinmoqda. Yo'l ta'miri uchun rahmat. Lekin asfalt juda yupqa yotqizilyapti-da. Bu holat shaharsozlik talabiga to'g'ri keladimi? Bu sizga bugun o'qib eshittirganimiz so'nggi 5-ta shikoyat edi. Esada butamiz, Eltuz portali interaktiv tarzda Telegram kanalida alohida sahifa shaklida ochilgan. Murojaatlar uchun u yerga maxsus bot ham o'rnatilgan. Eltuz kelayotgan shikoyatlar, takliflar va ularga yozilgan javoblarni ham e'tiboringizga taqdim etishga intiladi. Kun davomida biz bilan qoling. Kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang.